Ay, Komiljon, nima, kayfiyating yo'q? Yangi do'konlar ochib olgan bo'lsang, Instagramda yaxshi yurgizyapsan, savdo zo'r bo'lyapti-ku. Barcha maqsadimga bir-bir yetyapman. Dunyo lazzatlarin barini tuydim. Yo Alloh, bu qanday musibat bo'ldi? Qur'on tinglaganda yig'lamay qo'ydim. Ko'zimni ko'r qildi shayton shahvati. Ne qilgum, ketishni kelsa navbati, ravo ko'rarmikan menga jannatni? Qur'on tinglaganda yig'lamay qo'ydim. Omadni deb yig'lab, baxtni deb yig'lab, 3 kunlik o'tkinchi vaqtni deb yig'lab, mansabni deb yig'lab, taxtni deb yig'lab, Qur'on tinglaganda yig'lamay qo'ydim. Mehrim haddan oshib dunyoyu dunga, ko'nglimni kafanlab tuproqqa qo'ydim. Yo Alloh, bu qanday musibat bo'ldi? Qur'on tinglaganda yig'lamay qo'ydim.